Shu 23 yilgi tajribam davomida ko'rdim va bildim. Hatto zakotdan qochadigan namozxonlar bor ekan. Men nimaga hatto deb turib namozxon bor ekan deb gapirganim sababi, odatda namozxon deganda золотой odam tushuniladi. O'zi aslida namozxon deganda yaxshi odam, zo'r odam deb tushunilishi kerak o'zi. Asl qoida shu haqiqatdan ham. To'g'rimi? Pichoq deganda kesadi deymiz, to'g'rimi? Qalampir achchiq tushuniladi. Tamom, qalampirmi achchiq bo'lishi kerak. Pichoqmi kesish kerak. Suvenir bo'lmasligi kerak. Pichoq bo'ldi, всё, kesish kerak. Shuni singari namozxon dedimi, bo'ldi, bu odam ishonchli, доверенный odam, yaxshi odam, g'iybat qilmaydigan, omonatga xiyonat qilmaydigan, ichmaydigan, chekmaydigan, hatto mol mulking tugul, hatto joningni ham ishonsang bo'ladigan shaxs degani o'zi asli. Musulmon Allohga sajda qiladigan odam deganda shuni tushunish kerak. Lekin afsus, bu tushuncha hozir endi to'g'ri kelmayapti. To'g'ri kelmayapti. Nimaga? Allohga sajda qilib bir kunda, bir haftada bir jumaga chiqib emas, bir kunda 5 mahal Allohga sajda qilib, Alloh harom qilgan ishdan yiynani hay qilmaydigan, Allohdan qo'rqmaydigan, peshonasi sajda ko'radiganlarni endi millionlab desam juda qiyin bo'ladi, milliontasini topib berishim, lekin urinsam topaman-u, lekin minglab bor, minglab to'lib yotibdi. Men bu bilganim, meni bilganim bu. Meni bilganim. Yana qayta aytaman, peshonasi sajda ko'radi, harom degan narsadan yiynanishi hay qilmaydi. Birovni haqqidan hay qilmaydi. Birovni haqqiga tajovuz qilishdan qo'rqmaydi, g'iybatdan qo'rqmaydi, yolg'ondan qo'rqmaydi, aldovdan qo'rqmaydi. Vaholanki, yana qayta aytaman, peshonasi 5 mahal sajda ko'radi. Shuning uchun men hatto namozxon bo'lib turib zakotdan qochadiganlarni mana men bilaman. Zakot bermaslikka harakat qilib, savolida ham shu narsaga zakot bermayman-a deb savol beradi. Beraman-a demaydi, bermayman-a deydi. Buna bo'lmasligimiz kerak. Musulmon una Allohni buyrug'i va qaytarig'i haqida tahlil qilib absujdat qilmasligimiz kerak. Buyruq bajariladi, muhokama qilinmaydi. Tamom.